Respublikamiz hududida ob-havo sharoitining keskin o'zgarishi, qor yog'ishi va avtomobil yo'llarida muzlamalar hosil bo'lishi, tog'li hududlarda tuman tushishi avtomobil yo'llarida harakat qatnashchilari uchun bir qator noqulayliklar keltirib chiqardi va yo'l transport hodisalari sodir etilishiga sabab bo'ldi. Shu bois haydovchilardan transport vositasini boshqarish paytida nafaqat dovon yo'llarda harakatlanishda, balki shahar hududlarida ham murakkab ob-havo sharoitini hisobga olish, texnik nosoz transport vositalaridan foydalanmaslik zarurat bo'lmaganda, tungi vaqtlarda harakatlanmaslik, tezlikni me'yordan oshirmaslik, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta hushyor bo'lishlari muhim. Aks holda soniyalar umrlarga zomin bo'lishi mumkin. Kuy sovuq bo'lishiga qaramasdan svetoforlarimiz ishlamayapti. Ichki ishlar xodimlariga kattadan katta rahmat. Ayniqsa mana ayollar bizga ko'pimiz to'xtab qolganmiz. Rahmat. Hamma bir-biriga yo'l berish. Lekin bu bizga sinov bo'ldi. Ko'p narsaga tayyor turishimiz kerak ekan. Bir-biriga yordam bergan hamma yurtlarimiz bo'ldi. Mana obodonlashtirish bo'limi xodimlari qancha kun-tun sovuq demasdan xizmat ko'rsatishdi. Hammasiga rahmat. Sovuq kunlarda o'z xizmat vazifasiga sodiq qolgan yurtdoshlarimizni alohida e'tirof etish lozim. Kursida o'tirganlar emas, aksincha ob-havoning injiqliklariga qaramay tarmoqdan uzilgan energiyani qayta tiklash uchun jonini garovga qo'yganlar ham bo'ldi. Kecha kunduz yo'llardagi muz va qorlarni kurash uchun izg'irini pisand bilmagan sariq nimchalik qahramonlarimiz boriga shukr. Mana shunday vaziyatda ob-havoning turli injiqliklariga bardosh berib, o'z kasbiga sodiq qolgan hamyurtlarimiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu kofe sizga. Rahmat aka. 27 gradusgacha sovuq bo'ldi. 27 gradusgacha sovuq bo'ldi. Ayni shu paytda ham chorrahalarimizda svet yo'q edi. Urush kerak emaslar, chiqib oldi. Bu kabi holatlar juda ko'p bo'ldi va mana shunday vaziyatda, og'ir vaziyatda hamyurtlarimiz bir-birlariga ko'mak berishdi. Bu esa barchasi insoniylikdan. E'tiborsiz boshqarilgan avtomobil haydovchilari sabab yo'l transport hodisalari kelib chiqdi. Xususan kuni kecha Yunusobod tumanida Kia K5 avtomashinasi boshqaruvni yo'qotishi natijasida sirpanchiq yo'lda ag'darilib, yonib ketgan. Svetofor halichalik ishlagani yo'q. Ikkalamiz almashib, chorrahada ligirovka ishlarini olib boryapmiz. Fuqarolarimiz issiq ovqat, kofe, choy, issiq choy olib chiqib berdi. Sovuqda turganimizni ko'rib, o'zlari qo'lqoplar olib keldi bizga. Yunusobod tumanining ana shu yangi shahar ko'chasida bevosita 64-avi qarshisida ham 17 transport vositasi ishtirokida ham holat bo'ldi va boshqa kunlarda bugungi kunda ko'rishimiz mumkin. Nisbatan hozirgi kunda boshqa kunga qaraganda kamaygan. Bu kun Ozimjon Teshayev, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.